Rostdan ham bu kichik deganingmi? O'xshadi. Sening bu qo'shimcha ko'nikmang ustidan umuman kulib bo'lmaydi. Qoyil, Sesil. Qo'shimcha ko'nikmadan foydalanma, Karina. Bizga tashlanishingni xohlamaymiz. Qani endi ularga do'zaxni ko'rsatamiz. Ajoyib, zo'r boshlanish bo'ldi. Navbat senga. Bombali blasterlar. Tosh o'qlari. Ular mening 3 ta dragomni yengishdi. Unda yana chaqiraman. Ha? Mehmonlarimiz bor. Bu gargul. Buni tatib ko'r. Bu senga gamburger. Xo'sh, mazalimi? Buni qoyilmaqom uddalading. Nima? Shimoliy darvozada joylashgan qo'shin allaqachon harakatga keldi. Ular Karinani guruhini qurshovga olishiga yo'l qo'ymaymiz.